Barchangizga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi video roligimizda dunyodagi eng boy odam kim va u odamlar kim ekanligini bilasizlarmi? Albatta bu qiziq. Video rolikni oxirigacha ko'ring. Qani unda boshladik. Dünyadaki en boy 5 kişi. 5. oranda İspanyalik Amancio Ortega. Boyligi 64.5 milyar dolar. 4. oranda Amerikalik Warren Buffett. Boyligi 72.7 milyar dolar. 3. oranda Meksikalik Carlos Slim Elo. Boyligi 77.1 milyar dolar. 2. oranda Amerikalik Bill Gates, boyligi 79.2 milyar dolar. 1. oranda 2 rekat bomdat namozini sunnatini o'qigan mu'min musulmon. Boyligi dunyo va undagi narsalardan barchasidan qimmatroq 2 rekat bomdat namozini sunnati bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Oysha roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda shunday deydi: Bomdat namozini 2 rakat sunnati dunyo va undagi narsalardan yaxshidir dedilar. Muslim rivoyati, ya'ni bomdat namozini sunnati dunyodagi xazinalar, mollar, ko'ngilochar narsalardan yaxshiroqdir deyilmoqda.